Xo'sh, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yana bir bor hammaga. Jizzax Xorum mebellar jamoasi yana bitta установка jarayoni yakun yetkazdik. Bugungi manzilimiz Toshkent viloyati Chinoz tumanidamiz, ya'ni Chinozda o'zida. Xo'p, akalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa qilish. Jizzax, Sirdaryo, Samarqandgacha доставка, установка si bepul. Ozroq shoshib, shuning uchun sal tezroq gapiraman, rozi bo'lasizlar. Mebelimiz umumiy yotoqxona mebeli bo'ladi. Uyni egalari akam eng zo'rini olib keling manga, man trastaman, puldan qiziq emas manga dedilar. Xudo xohlasa, mana olib kelib o'rnatib berib ketyapmiz. Shkafdan boshlaymiz. Shkaf 100% mebelimiz laminat high-tech bo'ladi. Shkafimiz uzunasiga 2,5 metr bo'ladi. Ana, ruchkalarni ko'ring. O'sha gap, hamma narsasi original, 100% original narsadan ishlatilgan. Mana sizga ichlari. Вешалка miz bor tepada, pastda полка si bor, tepada ham полка sini ko'rdingiz. Oshim-oshlari to'rttadan hammasi вакуумный holatda bo'ladi. Yopasi o'zi asta yopadi. Mebelimiz ham mana bu originaldan. Mebelda ikki xil, uch xil rangi bor. Rang o'zgarganiga puli o'zgarmaydi. Oynalarimiz changiga rozi bo'lasizlar har doimgidek. Mana bu ziylar charxlangan bo'ladi. Ruchkachasi ham необычный, mana bunaqa ichiga qo'yilgan bo'ladi. Ichida mana bunaqa sizga xudo xohlasa bitta seyfchasi bo'ladi nasib bo'lsa. Bu aytganimizda bu ham доводчик li bo'ladi. U taraf bitta kiyimida, bu taraf ikkita kiyim uchun mo'ljallangan mana. Ichlari 50 santimetr bo'ladi. Xohlaganlarga 55-60 santimetr ham qilib beramiz, hisob kitobiga qo'shiladi. Yotoqxona mebelni ko'rib o'tinglar, mana sizga yotoqxona mebelimiz. Ya'ni спальный miz. Спальный miz 210 ga 170 anaqasidan standart shunaqa bo'ladi. Matrasli bo'ladi, matras ham anatomический bo'ladi. Matras o'zi 215 dollar turadi. Mana shunday ko'tarasiz, xudo xohlasa mana shunday holatda ochilib yopilib. Voy, domingiz bordir yoki boshqa bo'lsa kerak, mana bu xonangiz tor bo'lishi mumkin. Mana shunday qiling. Xudo xohlasa rosa zo'r bo'ladi sizga. Ya'ni yopishni ham qarang mana. Ochilishi sal qiyin bo'ladi, sal chunki og'irroq bo'ladi, mana yopilishi, lekin bemalol shu bitta odamni o'zi mana shunday qilib bexijolat qiladi. Matras aytyapman, eng zo'ridan. Matras zo'ridan. Matrasga 3 yilgacha garantiya beradi bexijolat. Cho'kib ketadigan bo'lsa, bemalol telefon qilsalar, bepulga 3 kun oralig'ida almashtirib berib ketamiz. Светильник i bor, o'zlari светильник ni ulashadi. Mana bu yonadi, bu yerda soatchalari bular. Mana bu моющий bo'ladi, mana ichlari тумбочка sini yopasiz. Bu ham вакуумный variantdan original. Mana bu plastmassa ham bo'ladi, o'shasiga aldanib qolmanglar. Hammasi ketgan puliga qarab hisob kitobi chiqadi, o'shani unutmanglar har doim. Mana bu tremos bo'ladi. Tremosni ham qarang kattaligini. Uchta tortma, bitta eshikcha. Eshikchalarni ham aytganimizdek вакуумный, tortmachalari ham доводчик li yana. Ko'rdingizmi? Oyoqchalariga nechi? Ana sizga mebelimiz. Xo'p, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa qilib olasizlar. Jizzaxga, Sirdaryoga, Samarqandga доставка, установка si bepul. Mana shu holati, ya'ni ortoped matrasi bilan bo'lsa, 8 million 500 ming so'mga uyingizga olib borib o'rnattirib beramiz 150 kilometrgacha. 150 kilometrdan keyin kelishtirilgan holatda qilib beriladi. Mana shunday holatda, tushundingizmi? Ortoped matrasi bilan matras 100 dollarlik bo'ladi. Bu 225 dollar, 215 dollarlik matras bo'ladi. Xohlasangiz undan farqi yo'q. Xohlasangiz эконом varianti ham bor, эконом variantini ham qilib beramiz, muammosi yo'q. Mana sizga. Bu servantimiz bo'ladi. Servant uzunasi 270, balandligini ko'ring. Balandligi 230 плюс-минус bo'ladi. Ichlari buni 40 santimetr bo'ladi. Bu kiyim kechak taxlash uchun emas. O'shani e'tiborga olasizlar. Oynalarimiz charxlangan bo'ladi, orqa taraf ko'zgu bo'ladi har doimgidek. Bu ham доводчик mexanizmli bo'ladi. Endi mana bunisini bilmaganlar qolmadi-ku. Servantda ham bor bu, mana. Bittasini ochib ko'rsatay, mana. Ko'rindimi sizlarga ham? Ana. Ana sizga. Xo'sh, taglarni ko'rsatamiz, tagini so'raganlarga mana. Xudo xohlasa hamma narsasi идеальный bo'ldi. Buni ham, uni ham ranglaridan tanlov bor. Bexijolat rangini заказ qilsak bo'laveradi. 91 kodi bilan 941 45 44. Доставка, установка si bepul Jizzax, Samarqandgacha. Mana buni so'rayotgan bo'lsangiz, mana shu holatda 4 million 300 mingga olib borib o'rnatib beramiz. Salomat bo'linglar.